bugungi ko'rsatuvni man o'zimni eng yaxshi ko'rgan angliyalik shoirim aynan yelizaveta davridan jon donni gaplari bilan tugatmoqchi edim endi agarda jon donni tarjimai holiga nazar soladigan bo'lsak u qachondir piyanista janjalkash bir ishohmas odam edi lekin hayotini bir ma'lum yillarini yashab o'tib keyin tushundiki bu qilayotgani hammasi noto'g'ri o'zini ustida ishlashni boshladi ilmiy dunyoviy diniy bilimlarni olib hamisha o'zini ustida ishlayrdi natijada u o'sha paytda buyuk britaniyada va butun dunyoda qolaversa eng mashhur ruhoniylardan biriga aylandi hattoki angliyani kinterberi ham aylandi uni ajoyib bir gaplar bo'lganda u hamisha shunday yozgan ya'ni qo'ng'iroq kimga chalyapti degan gaplar endi yani angliyada shunaqa bo'lganki agar birorta odam o'lsa o'sha paytda hamisha qo'ng'iroq chalinardi shuning uchun jon doi gaplari ham aynan shundan boshlangan qo'ng'iroq kimga chalyapti ruschasi по ком звонит колокол aynan shu gaplarni sarlavha qilib o'zini romaniga amerikalik yozuvchi ernest himingue ishlatgan edi agar ruxsat bersanglar man o'sha gaplarni sizlarga o'qib beraman faqat yaxshilab eshitishinglar kerak bu gaplar o'z vaqtida butun hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirib yuborgan xuddi bir oroldek o'z o'zicha yashaydigan inson yo'q har bir inson qittani quruqlikni bir qismidir va agar to'lqin qirg'oqda osilib turgan qoyatoshni yuvib ketsa yevropa kamayib qoladi va shuningdek agar burunning qirg'og'ini yuvib ketsa yoki sening yoki do'stingning qirg'og'ini buzsa har bir inson o'limi meni kamaytiradi zero men butun insoniyat bilan yaxlit birlikman shu bois qo'ng'iroq kimga chalyapti deb so'rama u senga chalyapti qanchalik go'zal ifoda har birimiz umumning bir qismimiz hamma narsa bizga taalluqli ammo bu haqiqatni qanchalik o'zlashtirish qiyin chunki agarda qo'shnimizda muammo bo'lgan bo'lsa biz ba'zida xursand bo'lamizki qo'shnidaku manda emasku dunyoni bir boshqa chetida muammolar bo'layotgan bo'lsa shu narsani yangiliklardan ko'rsak man bilan bu muammo bo'lmayaptiku demak qo'ng'iroq ularga qarab cholyaptida demak qo'ng'iroq qo'shnimga qarab cholyapti deb o'ylaymiz aslida unaqa emas o'sha qo'ng'iroq aynan bizga qarab cholyapti shuning uchun biz hamisha atrofdagilarga sal pal e'tiborliroq bo'lsak nur ustiga a'lo nur bo'ladi